Bismillahirrahmanirrahim. Sabah suratlar Kur'an'ı okuyandan keyin arkasından sadakallahul azim deyişlik. Yoki subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alamin deyişlik caiz mi, bid'at mı? Bu narsa bid'at. Bunda hiç kim ihtilaf kılmagan. Bid'atligiga dalil bu sünnette yo'qligi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qur'on o'qirdilar, ashablari Qur'on o'qirdilar. Birortalarida naql qilinmadi, ular Qur'onni tugatganda sadaqallohu azim derdi. Yoki subhana robbika robbil izzati amma yasifun derdi degan gap kelmadi. Demak, bu ish bo'lmaganmi? Bu ish bo'lmaganligi bildiradiki, bu yangi paydo bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yangi paydo bo'lgan ishlarda kullu muhdasatin bid'a va kullu bid'atin dalala va kullu dalalatin finnar deganlar. Bular hammasi zalolat, bid'at bo'ladi. Bunda hech qanday boshqa ixtilof yo'q. Va keyin bu sadaqallohu azim deganligi bu yerga to'g'ri kelmaydi ham. Ya'ni biroq shak qilyaptimi Alloh rost aytganligida. Sadaqallohu azim degan nima degani? Alloh rost aytdi degani. U hamma ittifoq qilgan u narsaga Alloh rost aytganligiga. Bunga hech kim shak qilmagan. Shuning uchun Qur'on qiroat qilib, orqasidan sadaqallohu azim deyishlik, bu biroq go'yoki shak qildi, uni tasdiqlamoqchi degandek bo'lib qoladi. To'g'ri, sadaqallohu azim degan kalima bor aslida. Qur'onda, sunnatda yoki subhana robbika robbil izzati amma yasifun degan aslida u ham oyat u ham. Lekin shuni aynan Qur'on qiroatidan keyin qaytlab qo'yishlik bu bid'at bo'ladi. Bid'at sharifida, bid'atni ta'rifida ulamolar aytishadiki, tariqatun fid-din, bid'at shunaqaki bir narsani inson dinda yo'l qilib oladi. Har doim qilaveradi. Ana shu bid'at deyiladi. Hamma narsadan keyin qilaveradi. Shuning uchun bu narsa ham Rasululloh davrida bo'lmadimi? Sahobalar qilmadimi? Endi buni bir sunnat deb qilishlik yoki yaxshi bo'ladi deb qilishlik bid'at bo'ladi. Nima qiladi desa, Qur'onni o'qib bo'lib shunday turib ketaveradi. Boshqa hech narsa qilmaydi. Ibn Mas'ud roziyallohu anhudan keyin boshqa sahobalardan kelgan ular ham shunday Qur'onni o'qib to'xtab shu joyda turib ketaverishardi. Boshqa hech qanaqangi duo ham qilib o'tirmaydi Qur'on tilovatdan keyin yoki boshqa bir kalimalarni ham aytib o'tirmaydi. Bunga fatvolar ko'p, bir qancha ulamolar fatvolari bor bunga. Shayx Ibn Usaymin, Ibn Boz, ularni hammalari hozirgi zamon ulamolaridan bunga fatvo berishgan, chunki bu hozirgi zamonda tarqalgan narsa. Oldin hech bo'lmagan, yaqin-yaqingacha bu masalalar ya'ni. Alloh a'lam.